Salom, do'stlar. Yo, негр deydi. Diyor yomon aytadida, Diyor degan bitta zot. Bitta tanishim borda. Или not UZB. Salomlashib qo'ying. Salom, men kambag'al bo'lib qoldim. Nima? Hazillashibdim, hazillashibdim. Bugun biza voy kambag'al o'lamiz. Lehli qilmadim menga omalar. Ili qaranglar, do'stlar, bu men boyman bugun. Mana deb kambag'al uchun iplar. Ajoyib tuzoq tayyorlaganman. Video boshlandi, ketdi. Boy aka, Ha, jiyan. Ish bormi? Onangni ko'zing qani seni? O't, hozir senga suyak Sizga beraman. bitta nima edi? Ha. Jumbo o'shani bitta ovqatga berasizmi? Rangli. Ha. Mana pushti. Tasha. Ana. Endi bitta go'sht bering, iltimos, qon. Tashlayman go'sht. Iltimos. Zombi go'shti emas, iltimos. Aychagan go'sht bermang. Ha, go'sht Och beraman, go'sht. o'laman. Iltimos. Go'shtim qayda edi? Hozir topib olayin. Sandiqlarni tutib kelasan. Hop. G'ajiyman. Oh, qo'yolmaysiz. Yes. Tashlaymikin, tashlamaymikin? Ol. Urma. Ish. Yegin, maza qilib yeysan. Ye, divani. Nechta divaning bo'ldi? Bitta. Menga olmadingmi? Bozorga borib keldingmi kecha? Men uyingizdan anaqa nima o'roq topib oldim. Men insofliman. Ana, oy, oy, oy. Nima bo'pti? Ish bo'lsa chaqirasiz. Ha, chaqiramanmi, baqiraman. Qanaqa chaqiraman? Seni chaqirib bo'lmaydi. Ulala, ulala. Hozir sizga qo'y junini olib kelaman. Yana go'sht berasizmi? Ko'proq. Divanga yarasha olib kelsang, men Ikkita ham olib kelaman. Qanaqa rangida? Bitta oq, bitta jigarrang. Kerak emas unaqa menga. Нормальный sidan. Mol go'shti. Uyimga go'sht yo'q, sizga qayerdan go'sht olaman? Xasis? O'zi u boy xasis. I am not xasis. Sizlar bitta gap aytaymi? U boy o'zi xasis. Ko'rasizlar, hozir qarab, xasisligimni sizlarga bildiraman. Boy aka. Boy aka. Ha. Kir. Chiqaman o'zim. Go'sht bering. Boqda. Yey! Amina. Xasis. Onangni. Xasis boy. Xasis boy. Xasis boy. Xasis. Ay, Bu yoqda Xasis. Keyin ish bor. Urasan sen. Urmayman. Oyog'im og'rib qoldi. Men bolta uzr. Men jinni tomirim tortib qoldi. O'zi shunaqa jinni bo'ladi kambag'allar. Ke. Meniki. Voy, voy aka. Bitta urib uxlataman narsalaringni bor. Bu yoq sassiq mana nimang menda ekan. Nasking sizda emas ekanmi? Naski? Bu yoq meni ko'nglimda emas bo'la. Hidi chiroyli nima edi? Atir sepganman, qani? Voy bila. Atir sepganman, va nima tuyapsiz? Atir sepganman, shu. Shu. Atir sepganman bularga. Qanaqa atir aytaymi? Hali mollarga sepiladi-yu, qanaqa doriga. O'sha dorini sepganman. Urmang, urmang, urmang. Bitta uy uchib ketgandi. Qara, voy, kambag'al. Mana shu yerda hozir senga yurakcha, senga atab yurakcha chizib beraman. Bittani saqsam urmaysizmi? Yo'q. Meniki. Uchdim, uchdim, uchyapman. Men uchdim, uchdim, uchdim demaysan. Xasis. Boy aka, uraverma. Mana Oyoqlarim chilinib ketdi. O'sha boya atir sepgan naskiying menda. Bering. U sosimagan. O'zim naskiyim. Mana. Ushlang. O. Oy. Chin dildan, chin dildan. Urasiz. Urmayman mana, urmayman. Kerak emas. Qilicham beraman xohlasan. Olsang qilich beraman. Urmaysanmi meni? Yo'q. Bo'qim bersin. Hech qanaqa qilich yo'q menga. Tez mol olib kel. O'zimni go'shimni qo'y. Mol qani? Uzr, sizni mol debman. Ha. Lekin xasis. Kiysa qalay ekan? Omali, uyingda men biror kun tekshiraman. Bana nima? Uyat emasmi yoshingni qara. Yo'q. Tekshiraman. Sirli sandiq chiqib qolsa, mana uyingni tekshiraman hozir. Hop, urushasizmi? Urushasizmi? Kunda urushaman. Topolmadim bugunchalik. Qada burma ko't, qada burma ko't. Uraman boy. Xasis. Uyg'urami? Xasis. Va xasis. Yarimta jon, yarimta jon. Xasis o'ldirib yuboraman. Xasis o'ldirim. O'ldiraman xasis, kelma. Yes. O'ldirib ketdi. Obrochi. Boy aka, uyingizda ish yo'qmi? Keyin senga zo'r ish bor. Oyiga 10 ta olmosdan beraman. Dabbalik. Yo'q. Uyga kirgin to'q. Yo'q. Sizni uyingizda. Siz uyingizda. Divanda dumaloq. Divanda dumaloq. Yo'q bo'lmasa xolosami, gilamni Ketdik. Yo'q. Ya? Hop. Kel. Kel. Sasiyapsan, yugur, yuvinib chiq tepaga chiqib. To'xta desam unga sen bechoraga nimayam yo'q. Men ham mayda hozir yuvinib olaman. To'xtab tur. Voy, yomg'ir yog'yapti. Yomg'irda cho'milayman. O, tekin suv. Jam, sharmanda qilyapsan. Mana narvon yasayman hozir. Tepada basen bor. Kiyimlarimni kiyib olaylik. Zombi kelyapti. Chiq tepaga, chiq. Zombi. Zombi menga nima yapti boy aka? Dabbasan, dabbasan. Chiq. Chiq. Yap, soqolni tez boy aka. Boy aka tushib ketdimi yuzda? Men ham tushib ketdim. Boy aka, zombi, zombi, qochang. O'ldiraymi? O'ldirsam pul berasan? Ha, beraman. Na, na. Men o'ldiraveraman, qoching. Bering endi. Bittasini o'ldiring. Mana senga pul, mana senga pul. Mana senga Yarim, yarim. olam pul. Albatta, boy aka. Ona. Uy. Daloyibman-da. Boy aka kiyimlarimni ol. Nimani olasan? Mana aka, senga o'g'rilik. Qamoqqa kir. Qamoqqa. Hop, kiyimimni bering. Kiyimimni. Oh. Bo'ldi. Kir qamoqqa tez-tez. Dabdalik mazada. Jim tur endi. Boy aka, siz boy aka, boy aka, sizga bitta haqiqatni aytaymi? Haqiqatni aytaymi? Men dabbaman. Dedi. Yo'q, boy aka, men dabbaman rosa. Bitta qiz bilan yopishganman-da. Nima qilganman? Yozishganman. O'zimni sizdan ham boydim. Deb qilib tashlandi ko'kka. To'g'ri. Kiraman, kirib chiqmay turib bo'ldi, qulflandi eshik. Ya, boyga. Sen qamalding endi. Kirib bo'lganman men ichkariga. Voy, yo'q, endi nima qilaman? Yo'q. Nima? No'to'zi, meni kechir. Almazlarning avvali. Meni qo'yib yuborasan. Bedrock. Yo'q. Do'stlar, endi nima qilaman? Qilich hamma narsang tasha. Och tashlayman. Yo'qsam tashlab bo'lmaydi. Lapat Qaytib keladi o'zingga. Och. Bolta durmi o'zi? Och. Ya, boyga. Och. Do'stlar, birinchi qism tugadi. Salomat bo'linglar.